Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz azizlarni xushnud etish uchun ustozlardan o'gitlar deb nomlangan yangi dasturiga qo'l urdik. Ushbu podkastimizdan ko'zlangan asosiy maqsad ko'p yillar o'z sohasida ishlab, katta tajribaga ega bo'lgan ustozlar, ziyolilar, ma'naviyat peshvolarining hayotiy saboqlarini keng jamoatchilikka, xususan yosh avlodga yetkazishdir. Shu maqsadda bugun dasturimizga O'zbekiston Musulmonlari idorasi Faxriylar kengashi a'zosi muhtaram ustozimiz Jaloliddin domla Nuriddinovni taklif qilganmiz. Xush kelibsiz ustoz. Rahmat. Salomat bo'ling. Jaloliddin Nuriddinov 1952-yili Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent davlat universiteti Sharq fakulteti arab bo'limini tugatgan. 1986-95-yillar arab mamlakatlarida tarjimon, xalq ta'limi muassasalarida o'qituvchi, maktab direktori. 1995-1998-yillar din ishlari bo'yicha qo'mita xodimi, bo'lim boshlig'i. 1998-2000-yillar Toshkent davlat sharqshunoslik instituti tarix va sharq tillari litseyi direktori. 2001-2013-yillar Toshkent Islom universiteti, hozirgi Xalqaro islomshunoslik akademiyasida ilmiy xodim. O'zbekiston Musulmonlari idorasi ta'lim va kadrlar tayyorlash bo'limi mudiri. 2013-2018-yillarda O'zbekiston Musulmonlari idorasi matbuot kotibi bo'lib ishlagan. Hozirgi kunda ustoz Jaloliddin Nuriddinov O'zbekiston Musulmonlari idorasi Faxriylar kengashining faol a'zosi. O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi, mehnat faxriysi, 1-darajali ko'krak nishoni hamda diniy bag'rikenglik ko'krak nishonlari bilan taqdirlangan. Ustoz, mana bu yil mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish deb nomlandi. Siz ham yoshligingiz mahallada o'tgan, yosh avlodni shu kamolotga yetkazishda mahallaning o'rni qanday? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savol juda go'zal va hozirgi kunda dolzarb savol bo'ldi. Mahallani va maktabni va jamoatchilikni hamkorligi jamiyatimiz, vatanimiz taraqqiyoti yo'lida muhim rolga ega. Men maktabda ishlab yurganimda, maktab direktori bo'lib, har yili bahorda va kuzda umumiy ota-onalar majlisini o'tkazardik. Bu ota-onalar majlisiga biz mahallaning ham faollarini, raisini, ichki ishlar bo'limidan u yerdagi mas'ullarni, xalq ta'limi bo'limidan u yerdagi mas'ullarni, jamoatchilikning barcha vakillarini taklif qilib, katta zalda minglab ota-onalar bilan majlis o'tkazardik. Va shu majlislar juda katta ahamiyatga ega edi va u juda katta natija berardi. U yerda poyiz yo'lida falonchini bolasi molini boqibdi, nega maktabga qaramadi degan savollar ham berilardi. Shu savol menga berilgan, bugun ertalabdan beri o'yladim. Temir yo'l bo'yicha ichki ishlar vakili kelib turadi maktabga, rus edi. Falon chislada deb o'zining so'zida maktabni tanqid qildi. Keyin men o'zimning so'zimga navbat kelganda unga javob qildim. U mol maktabnikimi dedim. Jim bo'lib qoldi, qizarib ketdi haligi ichki ishlar organining vakili. U ota-onaniki. Biz har haftada yo'l harakati xavfsizligini bolalarga o'tamiz, tushuntirganmiz. Qayerda nima bo'lishi kerakligi, qayerda mumkin emas masalalarni ularga yoritganmiz. Buni endi ota-onalarga qaratib etish kerak mana deganman. Buni misol keltirishimdan maqsad o'sha bahorda va kuzda har bir maktabda maktab ma'muriyati, pedagoglar jamoasi, ota-onalar, ham mahalla, ham ichki ishlar vakillarini, barcha jamoatchilik tashkilotlarining vakillari ishtirokidagi majlislar juda katta ahamiyatga ega edi, u juda katta ijobiy natijalar beradi. Hozir keltirgan misolim xuddi shunga dalil bo'ladi. Maktab, jamoatchilik, mahalla hamkorligi yuzasidan ba'zi xulosalarni chiqarib, tanqidiy nuqtai nazardan qarab, bu uchala tashkilotni o'zaro hamkorligini kuchaytirishimiz zarur bugungi kunda. O'quvchi intizomi sust bo'lsa, bilimi qoniqarli bo'lmasa, unga asosan oilasi, ota-onasi sababchi bo'ladi. Mana shu savollarga mahallaning raisi, mahalla jamoatchiligi, faollar javob qilsa, juda go'zal bo'ladi. Hozir bu masalada ta'lim sohasidagi mas'ullar yetarli e'tibor qilmayapmiz. Shuning uchun ko'chada ko'rilgan kamchiliklarni hozirgi aytgan majlislarda o'rtaga qo'yib,
Men sinf majlisini aytayotganim yo'q, ota-ona majlisini. Unda yana ham mayda masalalarni, dolzarb masalalar qo'yiladi. Maktabda umumiy majlisida yana qaytarib aytaman, mahalla bilan maktabni jamoatchilikni hamkorligi, haligi ichki ishlar bo'limining vakillarining ham hamkorligi faqat ijobiy natijalarga olib keladi. Ustoz ilmning boshi odobdir. Hozirgi kunda yoshlarimizda mana salomni kamayib ketishi, milliy qadriyatlarimizga bo'lgan munosabatlar yo'qolib ketishi, uni oiladan boshlash kerakmi, maktabdan boshlash kerakmi? Odob insonning ko'rkidir degan go'zal gap bor xalqimizda. Faqat salom berish bilan o'quvchi yoki bola yoki o'sib kelayotgan qiz hamma narsani bartaraf qilgan bo'lmaydi. Har bir farzandimiz odobli bo'lishi kerak. Mana ko'chaga chiqqanda o'rtada mashina yo'li, chetida trotuar, har qanaqa maktabdan chiqqanda. Trotuarda ketayotganda men yurganimda ham kelayotgan yuqori sinf o'quvchisimi, boshlang'ich sinf o'quvchisimi yo'l beradi. 10tadan 9tasi yo'l beradi. Lekin 10tadan bittasi esidan chiqib qoladi. Uni demak o'sha oilasida tarbiyada kamchiliklari bor, ota-onasida. O'sha haligi aytganim maktabda bo'ladigan yig'ilishlarda shunga o'xshagan masalalarni ham yoritilish kerak. Kattaga yo'l berish yoki avtobusdan bir odam tushdi, yoshi katta, kattaroq yuki setkada yoki sumkada tushuvdi. Meni shunaqa o'quvchilarim bor. Avtobusdan tushsam qo'limdan olib, qayoqqa olib borib beray deydi. Meni tanimaydi, o'yimni bilmaydi, lekin shunaqa farzandlarimiz bor. O'shanda ko'nglimiz shunaqa ko'tariladiki, bizning farzandlarimiz begona bo'lsa ham go'zal xulqqa ega, odobga ega, ota-onasiga rahmat, yo'lda barakalla, ilmini Alloh ziyoda qilsin deb duo qilib qo'yaman. U shunaqa xursand bo'ladi, xuddi men unga xursand bo'lganday, hali duoni eshitib, u ham xursand bo'ladi. Bu narsani hamma o'ziga asos qilib olishsa, bolalarning tarbiyasida juda katta muhim rol o'ynaydi bunaqa misollar. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Yo'lda tosh turgan bo'lsa, shuni hamma bolalar ham olib qo'yurmaydi. Ba'zilari olib qo'yadi. Odoblilar olib qo'yadi. Oilasida tarbiyasi go'zal bo'lgani olib qo'yadi. Va yana o'sha birovni yo'lida xalaqit beradigan narsani olib qo'ydimi, birovni haqiga u xiyonat ham qilmaydi. Birovning narsasini olmaydi. Masalan, bir kishi mahalladagi do'konning oldida narsasini qo'yib kirib ketdi do'konga. Chiqquncha bir intizomsiz bola undan bir narsani oldi. Shirinlik ekan masalan. Ikkinchisi, "Yo'q, nima qilding? Nima qilding? Noto'g'ri qilding" deydi. Ana o'shani ko'rgan odam ma'minisiga rahmat etib, uni tarbiyalayotgan bolaga, bunisiga chiroyli tanbeh berib qo'ygani maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunda u bola buni qaytarmaydi. Boshqa ko'rib turgan bolalar ham bu xatoni takrorlamaydi. Tarbiya berib o'tib ketish har birimizning vazifamiz. Hammalarimiz ham mahallada o'sib ulg'ayganmiz. Shu jumladan ustoz, siz ham yoshligingizda mahallada unib o'sgansiz. Mahalladagi ustozlaringiz, oliy ta'limdagi ustozlaringiz, hayotdagi ustozlaringiz haqida gapirib bersangiz. Sebzorda tug'ilib o'sganman. U yerda No'man aka Qurbonov degan odam mahallaning raisi edilar. Ular mahallada u paytda to'yxonalar yo'q edi. Mahallada to'y bo'lsa, qaysi xonadonda so'z ular bilan boshlanardi. Kamida 20 daqiqa, 30 daqiqa gapirib tarbiyalardilar yoshlar. Ular har doim ko'z oldimda turadilar. Hozirgi to'ylarimiz mahallani xonadonida emas, to'yxonada bo'lyapti. Bu noto'g'ri ish emas, lekin o'sha yerda ham mahallaning raisi, faollari hozir aytganimdek No'man akaga o'xshab chiqib, nutqida tarbiyaviy masalalarni ham ko'tarishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir gapirib o'tayotgan misollar o'zi keltirib u yerda. Mana palonchini oilasi masalan, ijobiy tomonni faqat. Palonchini oilasi shunaqa o'rnak, birovni sumkasini olib borib beradi bolasi deb. Lekin tanqidiy fikr bildirishda palonchini deb otini aytmaganim maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha to'ylarda faqat kelin-kuyovni tabriklash, ikkita qudani tabriklash emas, yoshlarga tarbiyasiga ham alohida ahamiyat berib, bir necha daqiqa hali so'zini ajratsa, nasihat qilib qo'ysa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Mahallaning o'rni o'shanda ko'rinadi. Ustozlarim endi maktabda ham hozir sanab o'tganimdek, hamma ustozlarim har birlari bir dunyo. Alohida dunyo. Ularni hammalarini sanab o'tishga hozir meni idrokim yetmaydi, qobiliyatim yetmaydi. Bittalari qolib ketsa, men uni xafa qilib qo'yganday bo'laman. Lekin bitta ustozimni aytib o'tishi o'rinli deb bilyapman. 5 yil arab tilidan meni Anzurat Ganiyevna Raufova degan ustozim o'qitganlar. Men Vietnam gruppasida ruscha o'qiganman arab tilini.
u inson faqat darslikdan emas, darslikni yonidan yana darslik, darslikni yonidan yana darslik, darslikni yonidan yana darsliklar bilan o'qitgandilar. Shuning uchun bizlarning gruppa boshqa gruppalardan bilimi bo'yicha ustun bo'lardi har doim. A'lochilik ko'p bo'lardi. 3 ta Vyetnamlik o'qigan edi gruppamizda, uchalasi ham hozir arab mamlakatlarida Vyetnamning elchisi. Shunaqa yuksak darajalarga o'shalarning erishishiga shu Anzirat Ganiyevning ustozim sabab bo'lganlar. 1-sinfdagi o'qituvchim, 10-sinfdagi o'qituvchim, universitetdagi o'qituvchilarim har birlari xuddi Anzirat Ganiyevnaga o'xshagan alohida o'zini o'rniga ega. Ajoyib insonlar edi. Ustoz Alisher Navoiy hazratlarining bir misrasida shunday bir jumla borki, kim senga bir harf o'rgatgan bo'lsa, u ustozni haqqini 100 tillo, 100 ganj bilan ham ado qila olmaysan degan ma'noda bir misralari bor. Hozirgi ustozlarning maqomi qanday bo'lishi kerak? Yer yuzida inson uchun eng aziz inson, eng ulug' inson otasi. Lekin bizning xalqimiz ustozni otangdan ham ulug' deb qo'yibdi. Otasiga qiladigan hurmatni, e'tiborni, xizmatni ustoziga ham qilishi lozim ekanligiga bu dalil. 3 kun oldin mahalla guzariga chiqdim oilam bilan mayda-chuyda olishga. Mayda-chuyda olib tursak, yo'q edi, birdan bir yigit kelib quchoqlab ko'rishdi meni. Xuddi otasi bilan ko'rishgandek. Oldin tanimadim, bag'rimda turibdi. Keyin bundoq qarasam o'quvchim. 78-77 yil tug'ilgan, 2 yil men unga arab tili dars berganman. O'sha maktabda ishlaganimda, direktorligimda. U shunaqa hurmat bilan, shundoq munosabat bildiryaptiki, otasiga rahmat, ustoziga rahmat, ustozini ulug'laydigan shunaqa shogirdlarga rahmat. Endi nega boshqa bolalar bunaqa emas? Yana haligi masala ko'tariladi. Mahalla, ota-onalar jamoatchilikni hamkorligi susaygan. Shu hamkorlikni kuchaytirishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi bugungi kunda. Bitta men ishlagan maktabda emas, bitta meni mahallamda emas, mamlakatimizning hamma maktablarida, hamma mahallalarida bu ish yo'lga qo'yilishi lozim. Va uni nazorat qiladigan tashkilot ham bo'lishi lozim. Bo'lmasa shunaqa kundan kunga susayib boraveradi. Nazorat tashkiloti kim bo'lishi kerak? Mahalla jamg'armasi, xalq ta'limi vazirligi, yana qator vazirliklar, jamoatchilik tashkilotlari. O'shalarning umumiy bitta rejasi bo'lib, u tasdiqlangandan keyin uni nazorat ham qilib so'rab turish kerak. Bajarilishini. Shunda mana hozir endi 20 yildan beri nega bo'shashib susayib ketdi deyilayotgani nazorat qilish ko'tarilib ketdi. U yodimizdan chiqib qoldi. Bir xil maktablar hali ham yaxshi ishlayapti, lekin ko'pchiligi ko'p xatoga yo'l qo'yyapti. Galdagi savolimiz prezidentimiz murojaatlarida ham yaqinda bo'lib o'tgan video selektorda ham yoshlarni kasbga yo'naltirish bo'yicha tavsiyalar berdilar. Bunda qanday metodlarni qo'llash mumkin? Qanday usullarni qo'llash mumkin? Kasbga yo'naltirishda bitta tomoniga alohida e'tibor qaratmoqchiman. Maktabda yuqori sinf o'quvchilarini kasbga yo'naltirganda faqat nazariy qismi etib o'tilib, shu bilan kifoyalanmoqda. Masalan, duradgor tayyorlayotgan bo'lsa, duradgorni olib borib ko'rsatish kerak. Amaliy. Masalan, avtoslesar tayyorlayotgan bo'lsa, avtomashinani ochib, kapotini ko'tarib, avtoslesarni ko'rsatish kerak. Hayotiy, amaliy ko'rsatish kerak. Uni kitobdan emas, o'qituvchining so'zi, tili bilan emas, cheklanib qolmasdan o'sha narsani amaliy ko'rsatish kerak. Endi shifokor dedi, masalan, shifoxonaga olib chiqish kerak, erinmay. Bir sinf bolani. Mana bu terapevt, bu mamlaqa, bu pediatr, mana bu hamshira, buni vazifasi bunaqa deb ko'rsatib qo'yish kerak. Ayniqsa o'sha 9-10-sinflarga. O'shanda tushunadi, qiz bola hamshira bo'laman degan bo'lsa, hamshirani qiziqadi, xonasiga kiradi, qariydi, tanishadi. Endi o'g'il bola misol uchun terapevt bo'laman deyapti. Terapevtga kiradi, Toshmiga kirsam qanaqa bo'ladi deb savollarni beradi. Ya'ni amaliy tomoniga e'tibor qaratilishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Faqat hali kitob bilan, o'qituvchining so'zi bilan cheklanib qolyapmiz hozir. Kasblarning ichida eng ulug'i muallimlik, ustozlik. Eng ulug'i. 7 avlod o'tganda ham u ulug' inson. Falonchining ustozi deydi. Eng ulug'i. Shuni bolalarga yetkazish kerak. Bir xilla o'qituvchiga behurmat bo'ldi bolalar, muhabbatsiz bo'ldi, lekin o'qituvchilik kasbi, ustozlik eng ulug'ligini ko'rsatish kerak. Birinchisi. Ikkinchisi shifokorlik eng ulug' kasblardan ikkinchi o'rinda turishini ham aytish kerak.
Uchinchisi endi mana bolalarning ko'pchiligi hozir sanab o'tganimdek slesar bo'lmoqchi, duradgor bo'lmoqchi. U ham hali ikkinchi darajali ish emas. Bu xalq uchun, hamma uchun kerakli deb uni ham tushuntirib o'tish kerak. Biz bilamiz, ko'p yillar ta'lim sohasida ishlagansiz, dars bergansiz va shu bilan birga ko'plab darsliklarga ham muallif bo'lgansiz. Bundan tashqari chop qilgan kitoblaringiz haqida ham gapirib bersangiz. 11-12 yil oldin birinchi nashr qilgan kitobim Odob inson ko'rki edi. Bu hozirgi mana mavzumizga, suhbatimizga javob beradigan masala edi. Maqsadim, niyatim bu maktablarning yuqori sinf o'quvchilariga darslik bo'lib xizmat qilarmikin degan umidda yozuvdim. Hamma muhabbat bilan oldi. Undan keyingi kitobim Shifobaxsh tabiiy ne'matlar degan kitob yozdim. Uni arab, rus va boshqa tillardan tarjima qilib yozdim. Bu kitob yozishimdan maqsad hammani dardi bo'ladi, parhez qiladi. Nima yesa foyda, nima yesa zararligini bilsin deb yozdim uni. Tabiiy ne'matlar o'z nomi bilan. Keyingi yozgan kitobim haj qo'llanmasi. Diniy qo'mitaning raisi, delegatsiya bo'lib har yil boshida haj kontrakti tuzishga Makka Mukarramaga borishardi, Madina Munavvaraga. Shularga men tarjimon bo'lib borardim. O'sha haj delegatsiyasi bilan qator yillar borib, yurib, keyin hajga ishchi guruhi tarkibida borib, hajni tafsilotlarini bilganimdan keyin haj qo'llanmasi yozilishi zarur ekan degan xulosaga kelib, shu qo'llanmani yozdim. Bu qo'llanmani yozishda o'nlab manbalardan foydalanganman. Maqtanib aytayotganim yo'q. Mukammal qo'llanma bo'lgan. Undan keyin umra qo'llanmasini yozdim, xuddi shundan. Keyin Imom Navaviy rahmatulloh alayhining 40 hadis asarlarini 3 ta tilda nashr qildim. Arab aslan, rus va o'zbek tillarida. Undan keyin hozirgi oxirgi yozib sotuvga qo'ygan kitobim Qur'on kalimalari tafsiri va izohi. U kattaroq kitob. Va yana bittasi Ruhul Bayon tafsiridagi ibratli rivoyatlar. O'z 9 ta kitob yozganman. Shu 9 ta kitobni 5-6 tasini sanadim, hozir yodimga kelmayapti. Men maktabda o'qib yurganimda shu ijod yo'liga ishqiboz bo'lganman, muhabbatli bo'lganman. Yosh Leninchi gazetasiga 1,5 yil qatnaganman, yosh muxbirlar to'garagiga. O'shanda gazetalarda maqolalarim chiqqan. Nima demoqchiman? Ijodni bunga kelib boshlamaganman, o'shandan boshlangan. Hozir ham shunaqa 2-3 ta kitobim tayyor bo'lgan. Bittasi Qur'on suralari va oyatlari fazilati to'g'risida, yana bittasi 100 duo. Ikkalasi ham tarjima qilingan. Va yana uchinchisi sehr va polvonlikni gunoh ekanligi to'g'risida kitobcha yozib tayyorlab qo'yganman. Xudo xolasa nashr qildiraman. Rahmat ustoz, bu shu haj va umra qo'llanmasi kitobingiz chiqqanda biz uni sevib o'qiganmiz, chunki bizda adabiyot yo'q edi. Haj umraga boradigan ziyoratchilarimizga ularni berib, tavsiya qilib juda ko'p istifoda qilganmiz, foydalanganmiz. Katta rahmat. Ko'p yillar diniy sohada ishlagansiz. Shu ish faoliyatingizda ulug' insonlar bilan ishlagansiz, bilamiz. Kimlarni sanab bera olasiz? Men diniy idorada ishlagan 2 ta marhum muftiyni bilan ishlashim nasib etmagan. Eshon boboxon bilan Ziyoddin Qorakam bilan. Ziyoddin Qorakam bilan ko'rishganman, lekin ishlash nasib qilmagan. Ziyoddin Qorakamdan keyingi ishlagan hamma muftiylar bilan yaqindan suhbatda bo'lganman. Ular bilan hamkorlikda ko'p ishlarni amalga oshirganmiz. Alloh nasib qilganiga shukr. Muxtorjon hoji akaga Misr delegatsiyasini olib kelganman, ko'rganman u odamni. Undan keyin Abdurashid Qorakamlar bilan ham ko'p yillar ishladik vafotlarigacha. U kishi bilan ham Saudiya Arabistoniga delegatsiya tarjimoni sifatida ko'p yil borishlik nasib qilgan. Undan keyingi muftiy Usmonxon aka, Alloh rahmat qilsin, Alimov, ular bilan ham xuddi shunaqa, ham haj, ham umra bo'yicha safarlarga ko'p borgan biz. Bundan tashqari yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'sha yillari negadir muftiyga taklifnoma kelsa, konferensiyalarga meni yuborishardi. Yodingizda bo'lsa. Shu konferensiyalardan bir marta Qohiraga borganman, bir marta Turkiyaga borganman, Moskvaga 2-3 marta borganman, Kiyevga 2 marta borganman, Astraxanga ham bir marta borganman, Qozog'istonga, Bishkekka ham borganman, keyin Ostonaga ham borganman. 7-8 marta o'sha yerda O'zbekiston musulmonlari idorasi vakili sifatida nutq so'zlaganman.
Endi shu yerda bir qiziq narsani aytib o'tmoqchiman. 98-yil 16-yil fevral voqealari bo'lganda men qo'mitada ishlardim. Fozil Qorakam rahmatli bilan Misr muftiysi Muhammad Said Tantoviy keldi, bir hafta olib yurdi. Yonma-yon. U odam bir ajoyib ulamo ekanlar, Muhammad Said Tantoviy. Kuzatdi, gastinsada ham yonma-yon xonalarda turdi, Samarqand, Buxoroda. Keyin yillar o'tib Misrga bordim konferensiyaga, hozir aytganimdek. Misrda so'zga chiqdim, hammasi muftiylar, hammasi shayxlar. Endi men muftiy emasman, tanilgan odam emasman. Minbardan gapirayotganimda e'tibor bo'lmadi men so'zimga. Ertasiga jumaga bitta masjidga chiqdi, muftiy Muhammad Said Tantoviy imomlik qildilar. O'sha delegatlar hammasi bordi, butun dunyodan kelgan muftiylar. Namozda oxirgi safda turdim. Namoz o'qib bo'lingandan keyin o'rnidan turdi imom. O'rnidan turib yurayotdi, yarmi odam bu yoqqa, yarmi odam bu yoqqa surildi, yo'l ochildi. To'g'ri menga yuzma-yuz bo'lib qoldilar. Ancha endi katta masjid. Yugurib kelib meni quchoqlab ko'rishdilar. Hamma hayron bo'lib qoldi. Bu unaqa ulug' odam ekan. Biza qaramabmiz deb keyin hammasi kelib ko'rishdi, xuddi o'sha Muhammad Said Tantoviyga o'xshab. O'sha quchoqlashib, hurmatlab ko'rishdi. Endi men bo'lim mudiri bo'lganman. Keyin unaqa imom emasman, hali ham esimga tushsa kulaman. O'sha muftiy Muhammad Said Tantoviy, Alloh rahmat qilsin. Shu bir e'tiborini natijasida shunaqa hurmatga sazovor bo'ldi. Ustoz, shu ulug' ustozlarni sanab o'tdingiz. Ularni alohida bir fazilatlari to'g'risida ham gapirib bersangiz. Abdurashid Qorakam Bahromov kamtarin inson edilar. Qori edilar, imom edilar. Shu xastimomda ko'p yil umrlari davomida imomlik qildilar. Lekin kamtarliklarini men alohida aytib o'tmoqchiman. Kamtar inson edilar. Hamma hurmat qilardi. Toshkentda ham, viloyatlarda ham hamma boshiga qo'yardi. Men ishga kelganimda, biz dadangiz bilan shu yerda namoz o'qiymiz, shu yerda namoz o'qiymiz deb hurmatlab shunaqa eslaganlar. Endi Usmonxon Alimov, Xudo rahmat qilsin, ular mana Abdurashid Qorakam ham, Usmonxon Alimov ham farzandlarini imom qilishdi mana. Qori bo'ldi ular ham. Usmonxon Alimov ham kamtarin inson edilar. O'zlari arab tilini bilardilar. 2 yil Marokashda o'qib kelgandilar, lekin bilmas kishi bo'lib kuzatib turardilar. Tarjimani. Bu yerda ham, Saudiyada ham. Bilimdon odam edilar-ku, ular ham kamtar edilar. Shu ikkita muftiyga hali ham yodimga tushadi. U yoqda tarjimada ham, birga yurganimda bu yerda ham boshlariga qo'yishardi meni hurmatlab. Bo'lmasa men ularga teng kela olmayman, qori emasman, imom emasman, faqat shu arab til tarjimonligimni hurmat qilishardi. Shu bilan esimda qolishgan. Fozil Qorakamni eslamoqchiman. Fozil Qorakam ham 2 yosh katta edilar mendan. Usmonxon Alimov ham 2 yosh katta edilar. Ikkalalari ham Jaloliddin akadirdilar. Fozil Qorakam ulug' inson edilar. Jaloliddin aka deb turadilar. Ulamolarni, o'sha katta shayxlarni, muftiylarni, Fozil Qorakam diniy qo'mitada rais bo'lganlar, shunaqa rahbarlarni faqat xursandchilik bilan eslayman. Bitta men emas, hamma xursandchilik bilan eslaydi. Ular o'sha ilmiga yarashavur, o'ziga yarashavur martabaga, hurmatga ega, lekin kamtarin inson. O'zbekiston musulmonlari idorasini avvalgi yillardagi faoliyati hozirgi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar davrlarida ancha ijobiy darajaga, yuqori cho'qqilarga chiqdi. Birinchidan Nuriddin Xoliqnazar arab tilining bilimdoni, qoriliklardan tashqari. Ko'p xorijiy mamlakatlarga borib, mana arab tilida o'zlari nutq so'zlab, o'zlari so'zlashyaptilar, tarjimonsiz. Nuriddin Xoliqnazar Shayx hazratlari shunaqa ham bilimdonlar, ham kamtarlar. Keyin bu yerda bo'layotgan ishlarni ham ko'pida yangiliklar kiritib kelyaptilar. Mana hozir ham qabulga kirib ketdilar. O'sha kelayotgan fuqarolarni takliflariga ijobiy javob beryaptilar. Hamma ana bizani Toshkent viloyatida turaman, Toshkent tumanida, ana u yerlarda ham Shayx Nuriddin hazratlarini alohida hurmat bilan eslashadi. Oqtepadagi Gvardeyskiy ko'chada imom edilar. 20 yil oldin. O'sha yerga bordim jumaga. Ro'paradan meni mahalladoshim kelib qoldi, Nishonxo'ja aka, Alloh rahmat qilsin. Bu imom zo'r ekanlar dedi. Kirdi, u yerda ham men bilan kelib ko'rishib ketdilar. Bo'lmasa men kimman? U odam kim? Kamtarliklarini alohida eslatib o'tmoqchiman. Shu yerda ham mana hozir ham ko'rishib kirdim.
Jaloliddin aka deydilar. Hamma muftiylar mendan katta bo'lsa ham Jaloliddin deyishmagan. Hozir bular masjidlarga ham chiqib jumalada go'zal ma'ruzalar qilib turibdilar. Aholi bilan uchrashyaptilar, mahallalarda, boshqa joylarda yig'ilishlarda qatnashib, ularning savollariga javob beryaptilar. Keyin men ta'lim sohasida ishlaganim uchun ko'p yillar ta'lim sohasiga alohida e'tibor qaratyaptilar. Ularni ustozlari, mudarrislarni alohida rag'batlantiryaptilar. Alohida mukofotlar beryaptilar. Alohida talabalarga stipendiyalar tayin qilyaptilar. Alohida ularga mukofotlar beryaptilar va ularni texnik madrasalarni, texnik ta'minlanishini o'zlari nazoratlariga olib, mana oldingi hafta Xo'ja Buxoriy madrasasiga qancha texnik vositalarni topshirdilar. Oldin bunaqa emas edi, madrasa o'z holida edi. Shuning uchun mana ham madrasalarga, endi madrasada men umumiy qilib aytyapman, ta'lim muassasalariga, ham masjidlarga, ham diniy kadrlarga e'tiborlari, ahamiyatlari juda yuksak va Alloh taolo tanjonlarini sog' qilsin. Men yaqin qadrdonman. Qolaversa, Nuriddin Xoliqnazar shayx hazratlari faxriylar kengashi tuzdilar. Bu oldin yo'q edi. Mana hozir bir yilda bir necha marta meni ham taklif qilib, faxriylar kengashi a'zosi deb minbarlarga chiqarib, eslaydilar. O'yga ham bir xilda bayramda yo'qlatadilar. Bu albatta ko'nglini ko'taradi faxriylar kengashining a'zolarini. Ustoz, mana suhbatimiz ham oxirlab boryapti. Hozirgi kundagi yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga ma'naviy yutuq bo'lish uchun ularga qanday tavsiyalar berasiz? Endi meni yoshlarga nasihatim faqat maktab o'quvchilariga bo'lmaydi. Farzandli yoshlarga ham aytmoqchiman. Farzandlarni tarbiyasiga alohida e'tibor qaratishinglarni iltimos qilaman. Sizlarni o'zingizlar go'zal tarbiyaga egasizlar. Har biringiz. Birovni 2 ta, birovni 3 ta, birovni 4 ta, birovni undan ko'p farzandi bor. Lekin farzandlarning xatosini to'g'rilash ota-onaning birinchi vazifasi. Hamma ham ota-ona biza shunday ne'matni berib qo'yibdi. Endi bolani to'g'ri tarbiyalaylik deb xulosa chiqarsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana prezidentimiz ham, hukumatimiz ham, vaziri uzarolar ham, hamma jamoat tashkilotlari ham shu mahallani, oilani, farzandlarni tarbiyasi ustida jon kuydirishmoqda. Biz ham xuddi shunga qo'shilib bir yoqadan bosh chiqarib farzandlarimizni to'g'ri yo'lga solishimiz lozim. Aziz yurtdoshlar, mana bugungi birinchi podkastimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarimizda sizlar bilan qaysi mavzularda, qaysi ustozlar bilan suhbat qurishimizni izohlarda yozib yuborishingizni kutib qolamiz. Menday bir kamtarin insonga shuncha ahamiyat berganingiz uchun Alloh taolo sizlarni duolaringlarni mustajob aylasin, martabalarni ulug' qilsin, yurtimizni ravnaqi, tinchligini bardavom aylasin.